17-chi trek. Shu payt marmar hovuz o'rtasidagi sahna supacha tepasidagi chiroqlar charaqlab yondi-yu, musiqa sadolari yangradi. Qo'shni stoldagi shirakayf yosh yalanglar qichqirib, qarsak chalib yuborishdi. Qurbonboy uning sheriklari ham o'sha tarafga qarashdi. Marmar hovuz ichida chayqalayotgan suv xuddi o't tushgan yangliq lovullab turar. Sahnaga chiqqan tarang yelkalari, kindigi, qorni ochiq, shokilda-shokilda kalta etagi tagidan oppoq sonlari, kelishgan oyoqlarini ko'rsatib, sap-sariq sochlarini yelkalarga yoyib tashlab olgan sarvqomat qiz qo'llarini silkib, barmoqlarini g'uncha lablariga tegizib, zaldagilar bilan salomlashmoqda edi. "Zo'rku, a?" dedi Bakir og'zining tanobi qochib. "Figurasini qarang, figurasini." "Aynima?" deya jerkib berdi Qurbonboy uni tartibga chaqirib. "Vey, bu ko'zmi yo postakning yirtig'imi?" kuldi Bakir. "Bu ko'zlarni nimaga yaratgan? Ana shunaqa jonollarni ko'rib lazzatlanish uchun emasmi?" "Bo'pti, bo'pti, faqat ovozingni chiqarmay jimgina lazzatlanib o'tiraver," dedi Qurbonboy qovog'ini solib. "E'tiboringiz uchun meditsina ham buni tasdiqlaydi," dedi Bakir shirakayf ko'zlarini suzib. "Chiroyli narsalarga qaralsa, ko'zlar dam olar ekan. Odamni nastroyenasi yaxshi bo'lar ekan. Demak, bunaqa chuvihalar ham turgan bitgani lecheniya." "Bo'ldi, boshqa ichma, aljirab qolyapsan," dedi Qurbonboy to'ng'illab. "Ketamiz." "Qayoqqa?" bo'ynini cho'zdi Bakir. "Eng qiziq joyi endi boshlanyapti-ku." Keyin ovozini pasaytirib, xuddi sirli bir narsani aytayotgandek shivirlab qo'ydi. "Ko'rasizlar, hozir shu oyimcha qip yalang'och bo'lib Chinnuriga raqsga tushadi." Buni eshitib, Shuhratning og'zi lang ochilib qoldi. Qurbonboyning mo'ylovdek o'siq qoshlari chimirildi. "Nima, yalang'och xotinni ko'rmaganmisan?" dedi norozi ohangda. "Yo'q, unisi boshqa, bunisi boshqa," ko'z qisib qo'ydi Bakir. "Uydagisi o'zimizniki, shaxsiy. Ular mamaqaymoq." "Bas qil. Hali uylanmagan bo'ydoq yigitni oldida shunaqa gaplarni gapirasanmi?" jerkib berdi Qurbonboy. Shuhrat uyalinqirab yerga qaradi. "Ko'rsin, bilib qo'ysin, ko'zi ochilsin, keyin yaxshi bo'ladi," tirjaydi Bakir. "Mana, qayim sartaroshning o'g'li uylanganda nega nikoh kechasi molxonaga kirib o'zini osmoqchi bo'lgan? Esingizdami?" "Aljirama," dedi Qurbonboy. "Yo'q, endi ras gap ochilgandan keyin eshitingda," davom etdi Bakir. "Chunki u o'sha kecha kelinni eplolmagan. Chunki yalang'och xotinni birinchi marta ko'rgan. Nima qilishni bilmay, es chiqib ketgan." "Tuzuk, xuddi tepasida turgandek hammasini bilarkansan," kesatdi Qurbonboy. "Bilaman-da, og'aynimki. Keyin o'zi aytib bergan menga. Bakir, jo'ra, juda bo'lmaganda o'sha sen aytgan uyatsiz video kassetalarini bo'lsa ham ko'rib turish kerak ekan degan." Bakir shunday deya ko'rsatkich barmog'ini havoda silkidi. "Vo, masala qayerda?" Mikrofon qitir-qitir qilib boyagi yarim yalang'och qizning "Xush kelibsiz, xonimlar va janoblar" degan so'zlari eshitildi. Hamma o'sha tarafga qaradi. "Sizlarga yaxshi kayfiyat, yoqimli ishtaha, madaniy hordiq tilab, kamina zarifa bonu xizmatingizdaman." Guldiroz qarsaklar yangradi. Unga taraqa-turuq musiqa ohanglari ulanib ketdi. "Iya? Muzikachilar yo'g'u?" ajablandi Shuhrat ko'zlarini pirpiratib. "Qayerda chalishayapti?" "Bu fonogramma qishloqi," kuldi Bakir bilag'onlik qilib. "O'zi og'zini qimirlatib turadi. U yoqdan ashulasini qo'yishadi." "Nima, o'zi aytmaydimi?" yana so'radi Shuhrat. "Aytadi, faqat musiqa bilan ovozi yozib olingan," tushuntirdi Bakir. "Hozir shunaqa moda. Televizorda ham, konsertlarda ham. Qani, eshitaylik." Shiftning allaqayerlariga o'rnatilgan karnaylardan xonanda qizning yoqimli ovozi quloqqa chalindi.
Ko'kragingni ko'kragimga qo'ymaysanmi? Lablarimdan bo'sa olib to'ymaysanmi? Vahey, hajjoningdan! Qichqirib yubordi kimdir zaldan. Unga boshqalar ham qo'shilishdi. Ha do'st, bo'yingdan! Ha ko'zingdan akasi! Qo'ymaysan! O'ldirding! Bunga sari xonanda qiz ham oppoq tishlarini yaltiratib, ko'kraklarini titratib avjiga chiqdi. Yuragimga ishq o'tini yoqqan yigit, yeb qo'ygudek ko'zlarimga boqqan yigit, kechalari sira meni o'ylaysanmi? Oh, ohey! Deya birdan ko'kragini mushlab qichqirib yubordi Bakir. Shuhrat arang uni yelkasidan bosib ushlab qoldi. Qarashsa o'rtaga chiqib, o'yinga tushib ketishdan ham toymaydi. Odamlarning shu tarafga qarab qo'yishganini sezib, Qurbonboy o'ng'aysizlandi. Shuhrat, akangni bir muzdek suvga pishib kelgin jiyan, dedi sekin. Shuhrat ham xuddi gapni kutib turgandek, Bakirning qo'ltig'iga kirib, tashqariga olib chiqib ketdi. Bu orada yarim yalang'och xonandaning yarim yalang'och ashulasi ham tugadi. Odatda ashulachilarga bunaqa paytlarda gul tutqazib, ustidan gullar sochilguvchi edi. Ammo bu yerda ashulachi qizning boshidan gullar emas, son-sanoqsiz pullar sochildi. Ayrimlari gul barglardek pirpirab hovuzga to'lqinlanib turgan suv yuziga tushib ketdi. Qurbonboy bu manzarani ko'rib, hang-mang bo'lib qoldi. Xonanda ta'zim qilib, shokilda-shokilda yubkasini shildiratib chiqib ketdi. Sahnada undan ham beshpattar kiyimdagi raqqosa qiz chiqib, ilondek buralib arabcha raqsni boshlab yubordi. Qurbonboy bu raqsni televizorda ko'p raqqosalar tomonidan ijro etilganini tomosha qilgandi-yu, bunaqa sharmandalikni ko'rmagandi. Raqqosa qiz qariyb yalang'och edi. Sinabandlar o'rinda ham allaqanday zar tasmaga o'xshagan ingichka yaltiroq sim tutilgan, qorni ochiq, kindigiga isirg'i qadalgan, yelkasiga bo'liq sollariga qandaydir ajib-buji suratlar igna bilan tatuirovka qilingan. Uning sharm hayosiz qiliqlarini ishva bilan ko'z qisishlari-yu, lablarining chetini qimtib g'amza qilishlarini ko'rib uyalib ketasan kishi. Qurbonboy endi turib ketmoqchi edi. Qo'ltiqlashib kelayotgan sheriklarini ko'rib joyiga o'tirdi. Bakirning jingalakka moyil sochlaridan, bo'yni, yuzlaridan suv yuqi sizib turar, ammo uning qarashlari ancha tirak, ancha o'ziga kelib qolgandi. "Bo'ldi, boshqa ichma, mas bo'lib qolasan," dedi Qurbonboy bosh chayqab. "Yo'q, aroqdanmas," dedi Bakir tirjayib. "Ana u raqqosalardan boshim aylanib ketyapti." Qurbonboy "Bo'ldi, yig'ishtiringlar, ketamiz," demoqchi edi, ulgurolmadi. Qo'lida sochiq ko'targan, qosh ko'zlari obdon bo'yalgan do'mboqqina juvon ularga yaqinlashdi. "Mana, basharangizni artib oling, yigitlarning guli," dedi u qishanglab. "Yuvinayotganingizda bersam qochdingiz, qo'rqmang." Bakir sochiqqa yuz ko'zlarini artib, uning qo'liga qaytararkan shartta belidan quchoqlab o'ziga tortdi. "Voy jinnimi siz, nima qilyapsiz?" dedi juvon uning qo'lidan chiqishga urinib. "Asal, asal!" dedi Bakir hirs to'la ko'zlarini undan uzmay. "Bitta o'pay! Shu yerda-ya?" sharaqlab kulib yubordi juvon. "Publika oldida-ya? Chetroqqa o'ta qolaylik. Juda bo'lmay ketayotgan bo'lsa." Bakir sheriklarining hoy-haylashiga qaramay o'rindan turdi. "Lekin men yolg'iz emasman," dedi xirillab. "Sheriklarim ham bor, uch kishimiz." "Unaqada biz ham uch kishi bo'lamiz-da, akaxon," dedi juvon kulib. "Gap yo'q, ketdik," dedi Bakir yana uni quchoqlashga urinib. Qurmoboyning ez xonasi chiqib, hoy-hoylagancha o'rindan turib ketdi. Shuhrat ikkovlari unga ergashib, eshik tarafga yurishdi. Ro'paralardan ularga xizmat ko'rsatgan ofitsiant ayol chiqib kelib to'xtatdi. Bakir boyagi juvon bilan uning orqasidan Shuhrat ko'chaga chiqib ketishdi. Qurbonboy ofitsiant bilan pulini qayta-qayta sanab, hisob-kitob qilib chiqqanda, Bakir bilan Shuhrat yana 2-3 ta juvon bilan yo'l chetidagi Jigulida tiqilishib o'tirishar, uni kutishardi. "Ketdi Qurbonboy aka," dedi Shuhrat qo'l silkib.
orqamizdan yuraverarkansiz. Jiguli o'rindan qo'zg'aldi. Qurbonboy hoy qayoqqa degancha qolaverdi. Keyin mashinasini minib katta ko'chaga chiqqandagina arang ortlaridan yetib oldi. Jiguli tun qo'yniga cho'ma boshlagan neon chiroqlarining sutdek nuriga chulg'angan ko'chalardan yelib borar, ichidagi mast yigitlar u begona qiz-juvonlarning mastona qiyqiriqlari elas-elas quloqqa chalinib qolardi. Qurbonboy avvaliga hech narsaga tushuna olmay qoldi. Keyin Bakirning niyati nima ekanligi, nega oldinda borayotgan mashinadagi suyuq oyoq ayollarga ilakishganini anglab yetdi-yu, rulni mushlab ingrab yubordi. Ha, bekorga bu ablaqni avtoparkdan bo'shatib yuborishmagan. Bo'g'ilib o'z-o'ziga dedi u. Bakir deganlari odam emas, shaytonning o'zi. Duch kelgan odamni yo'ldan uradi. U bir ko'ngli mashinasi bilan ularning yo'lini to'sib chiqmoqchi bo'ldi-yu, shaytonga hay berdi. Qani, boraylikchi, deya o'z-o'zini yupatdi. Agar aytganimga ko'nmasa, haddidan oshsa, o'sha yerning o'zida oravoshlik qilaman. Basharasiga tupuramanu, etakni silkib ketvoraman. Jiguli va unga ergashgan yuk mashinasi Chilonzordagi allaqaysi ko'p qavatli uylarning orasiga kirib to'xtadi. Hammalari mashinalardan tushdi. Qurbonboy ham tishini tishiga bosib sheriklarga yaqinlashdi. Qurbonboy aka, bir qoshiq qonimdan kechasiz, iljaydi Bakir. Shunaqa bo'lib qoldi. Mana bu oyimchilar bir pas dam olib ketinglar deyishyapti. Qayoqqa borasan, nima ish qilmoqchisan? Dedi Qurbonboy zardasi qaynab. O'zingizni bosing, akaxon, dedi Bakir cho'chib. Odam dunyoga bir marta keladi. Bir aysh ishrat qilib qolaylik. O'chir ovozingni, qo'l siltadi Qurbonboy. Uyga qaytamiz. Qaytamiz. Sal shoshmay aka, yaltoqlandi Bakir. Shu yerda tashlab ketsak, yigichlikdan bo'lmaydi. Bularni ham xaridori ko'p o'zi. Bularni qarang, bir-biridan chiroyli. Marojni, pirojni. U shunday deb yonida turgan boya restoranda unga sochiq olib kelib turgan do'mboq juvonni ko'rsatdi. Tanishib qo'ying, Taniyaxon. Bunisi u mashinada yonida sigaret chekib turgan, sochlari o'g'il bolalarnikidek kalta kesilgan bodom qovoq qizni ko'rsatdi. Nellochka. Bunisi u yonidagi lo'llarga o'xshab ketadigan shahlo ko'z yoshgina qizga qaradi. Marjona, ko'zlarini qarayim uni ko'zlarini, yeb qo'yaman deydi. Mayli, bilganingni qil, dedi Qurbonboy zardasi qaynab. Men ketaman. Yur Shuhrat. Og'zini ochgancha qizlarga angrayib turgan Shuhrat istar-istamas Qurbonboyga qaradi. Yo'q, bunaqasi ketmaydi, dedi Bakir ingrab. Kemaga tushganning joni bir. Kirmasangiz mashinangizda kutib o'tira turing. Shuhrat ham ketadi, dedi Qurbonboy unga quloq solgisi kelmay. O'zingiz jononlar bilan kirmagach nima qilasiz, yigitning yo'lini to'sib, dedi Bakir tovushi qaldirib. Unaqada pulni, meni dolyamni berib keting. Pullaringni otanga, xotiningga olib borib beraman, dedi Qurbonboy o'zini bosishga urinib. Ular uyda yo'l poylab o'tirishibdi. Bakir chayqalgancha Qurbonboyga yaqinlashdi. Menga qarang aka, dedi ovozini pasaytirib. O'sha xotinimga shimildirik ham tegmaydi. Uni menga zo'rlab olib berishgan. Unga ko'nglim yo'q, echkiga o'xshaydi. Sen esa eshaksan, dedi Qurbonboy ovozini balandlatib. U shunday dedi-yu, mashinasi tarafga yurdi. Bakir qizlar bilan chug'urlashgancha qoldi. Keyin hammasi roparadagi ko'p qavatli uy tomonga ketishdi. Qurbonboyning miyasiga gup etib qon urildi. Voy ahmoqlar, nima qilishmoqchi o'zi? Dedi mushlarini qisib. Endi bu yog'i nima bo'ladi? Yo men ham indamay o'sha buzuq juvonlarga ergashib o'sha islovatxonaga kirishim kerakmidi? Qurbonboy shu topda boyagi 16-17 yoshlardagi bodom qovoq qizcha bilan ko'zlari katta-katta Marjona deganini eslab beixtiyor o'zining qizlarini, Bakirning homilador xotinini ko'z oldiga keltirdi. Voy ifloslaring, voy yuqsizlaring, dedi u endi baralla so'kinib. Nahotki meni ham qizchalarim tengi keladigan o'sha fohishalar bilan aysh ishrat qiladi deb o'ylashdi. U ustma-ust sigaret tutatgancha og'ir xayollarga botib, qancha o'tirganini bilmaydi. Bir mahal mashina eshigini kimdir taqillatgandek bo'ldi.
qaradi. Ochdi. Qarasa yoshgina militsioner yigit ekan. Qurbon aka sizmisiz? Dedi u chekkasiga barmoq uchlarini tegizib. Nima gap tashlaymi? Dedi qandaydir ko'ngilsizlikni sezgan Qurbonboy mashinadan tusharkan. Bakir yo'ldosh bilan Shuhrat Yusupov sizning sheriklaringizmi? So'radi yana militsioner. Aha, nima bo'ldi? Yana so'radi Qurbonboy yuragi takapuka bo'lib. Ahvol chatoq aka, dedim militsioner uf tortib. Ular qo'lga tushdi. Nega, qayerda? Shu donda Tatyana degan qo'shmachi fohisha ayol turadi, tushuntirdi militsioner. Puldor erkaklarni boshlab kelib, yosh-yosh qizlar bilan ta'minlab yuradi. Sheriklaringiz ham uning qarmog'iga ilinishibdi. Aytmoqchi, siz o'zingiz nimaga bormadingiz? Nega borishim kerak? Dedi Qurbonboy dovdirab. Kap-katta odam uyat bo'ladi. Hali yoshsiz shekilli, kulimsiradi militsioner. Yoshingiz nechada? Bir kam 40 taman, dedi Qurbonali. Hali qirchilama yigit ekansiz. Men bunaqa fahsh yo'lga yurmaganman, dedi Qurbonboy xijolatli ohangda. Xudo asrasin. Undan keyin nima undan keyin? Yalt etib qaradi militsioner. Undan keyin ularni yorasidagi yosh bir qizchani ko'rib, qishloqdagi qizlarim esimga tushdi. Yo'q, bosh chayqadi u. Bu gunoh azim. Ha, shuni bilarkansiz, nega yo'ldan qaytarmadingiz? Dedi militsioner kulib. Biz o'sha qo'shmachi xotinni anchadan beri yo'lini poylab yurgandik. Hayotda bunaqa ish bilan shug'ullanmaganman. Tuhmat qilyapsizlar deb yurgandi. Qo'lga tushdi. Xayriyat, hali o'sha islovatxonaga kirib ulgurishmagan ekan. Qo'yib yuborasizlarmi ularni? Iltijo qildi Qurbonboy. Xudo xayringizni bersin. Komandir, ishtaraf bo'lsa pulini to'laymiz. Gap pulda emas aka, bosh chayqadi militsioner. Endi sizga bir gap. Men sheriklaringizdan shunaqa voqea bo'ldi, shunaqa qilib bu yerga kelib qoldik degan mazmunda tilxat oldim. Shunday deb nimadir uzatdi. Mana bu pasportlarni olib qo'ying. Iloji bo'lsa bugun erta bermang. Yaxshilab bir o'ylab ko'rsin. Tavba tazarru qilishgandan keyin berasiz. Baraka toping uka, dedi Qurbonboy tomog'iga nimadir tiqilib. Sizni boyagi gapingiz menga ta'sir qildi aka, dedi militsioner. O'sha qizchalarni ko'rib, qishloq, uyim, qizlarim ko'z oldimga keldi dedingiz. Qani edi hamma erkaklar ham shunday o'ylatsa. Xo'p, xayr. Yaxshi yetib olinglar. Boyagi gap. Agar zarur bo'lib qolsam, familiyam Sharipov. Shu kvartalning uchastkovoyiman. Militsioner yigit ketdi. Ko'p o'tmay o'sha tarafdan oyoqlarini og'ir sudrab kelayotgan Bakir bilan Shuhrat ko'rindi. Qurbonboy indamay mashinasini o't oldirdi. Qo'lga tushib qoldik. Hali domning ichiga ham kirmagandik, dedi Bakir alam bilan. Ushlab olishdi. Tilxat yozdirishdi. Eng yomoni pasportimizni olib qo'yishdi, yig'lamsiradi Shuhrat burnini tortib. Chato bo'pti, dedi Qurbonboy. Yo'ldan ko'z uzmay mashinasini boshqarib borar ekan. Endi nima qilmoqsizlar? Hayronman, dedi Bakir yelkasini qisib. Pul va'da qilsa ham bermadi. Sizni aytuvdik, indamadimi? Qurbonboy unga bir qarab qo'ydi-yu, gazni bosdi. Pasportlarini o'zim qishloqlaringa olib borib qo'lingizga beraman. Ungacha yaxshilab o'ylab ko'rishsin deb aytdi, dedi Qurbonboy sheriklariga ko'z qarini tashlab. Sheriklari jim, ikkovi ham istirobda, o'z xayollari bilan band edi. Shaharga tun cho'kkan, butun borliq uyquda. Faqat osmon to'la yulduzlar, sukutga cho'mgan ko'chalardan borayotgan ana shu besar va bezovta uch kishigina bedor edilar xolos. Chayon qonuni. Sotimxon bu xabarni eshitib, esi og'ib qolayozdi. Avvaliga quloqlariga ishonmadi. Keyin tushim deb o'yladi. Innay keyin bularning hammasi o'ngida ekanligini, bu hodisaning butun dahshatini ko'z oldiga keltirib, anglab yetdi-yu, dovdirab ko'zlari ola-bula bo'lib ketdi. Bir ko'ngli militsiyaga qo'ng'iroq qilmoqchi bo'ldi-yu, go'shakni qo'lida tutgan ko'yi aynidi. Militsiyadagilar, "Xo'sh,
shuncha pulni qayerdan olgansiz? Yana hammasi dollarlar ekan, deb qolishlaridan cho'chidi. Unda shu paytgacha qilgan butun to'at ibodati bir pul bo'lishini ichki bir tuyg'u bilan his qildi. Bir ko'ngli muttaham, yo muttahamlar so'ragan, $1,000 tinchgina berib yubora qolay. Qizim beshkast, sog' salomat bag'rimga kela qolsin, dedi-yu o'zining ko'ziga o'zi qo'rqoq va noshud ko'rinib ketdi. Shuncha pulni nega, kimga, nima uchun berib yuborishini o'ylab alamdan bo'g'ildi. Joni bo'g'ziga kelgudek bo'ldi. Nega endi indamasdan qandaydir qaroqchi o'g'rilarga hech bir aybi gunohi yo'q qizchasi uchun $1,000 pulni berib yuborishim kerak? Kim o'zi ular? Nega endi bir chekkada indamay aravasini tortib yurgan bir tadbirkorning 8 yashar qizchasini o'g'irlab, uni qaytarib berishlari evaziga $1,000 pulni qurtdek sanab berish kerak? Bu pullarni topish uchun ozmuncha yugurib yelganmanmi? Qisqasi, Sotimxonning boshi qotib qoldi. Allaqanday o'g'ri muttahamlar uyida hech kim yo'qligida hamma yoqni ostin-ustun qilib nimalarnidir qidirishgan va o'sha paytda eshikdan maktabdan qaytayotgan qizchasi kirib kelib qolgani ularning qo'liga tushgan va uni og'zini yopib, balki qo'l oyoqlarini bog'lab ko'tarib olib chiqib ketishgan. Kechasi bilan toza qidir-qidir bo'ldi. Qizining daragi chiqmadi. Faqat vaqt yarim kechadan oshgandan keyingina qandaydir begona yigit telefon qilib, xirqiroq tovushda "Qizlaring bizning qo'limizda, garovda. Agar ertalabki soat 5 gacha $1,000 bersanglar, u qaytariladi. Aks holda" dedi. "Nima aks holda? O'ldirishadimi?" tutaqib o'rnidan turib ketdi Sotimxon. "Nega? Nima uchun?" "Xo'p, mayli. Lekin ular mendan shuncha miqdorda dollar borligini qayoqdan bila qolishdi ekan?" "Qiziq. Xudo haqqi, tushunib bo'lmaydi sira." Shu kecha Sotimxonning uyida umuman tinchlik bo'lmadi. Hali militsiyadan kelishgan, hali qo'ni-qo'shni qarindosh urug' yig'ilishgan. Hamma vahimada, hamma xavotirda. Hammaning ko'zida bir xil savol. Bu yog'i nima bo'larkin? Garovga olingan durdonaning holi nima kecharkin? Bechora qizaloqni qutqarib qolishni iloji bo'larmikan? Nega buncha paysalga solishyapti? Nimani o'ylashyapti ular? Tezroq harakat qilishmaydimi? Aslida jinoyat qidiruvchilar u Sotimxonning ham boshlari qotgan. Butun fikru xayollari shunda edi. Leytenant Sobitov jabrlanuvchi bilan suhbatlashib o'tirarkan, ekspert G'ulomov qo'shni xonalar, hovli va jinoyat sodir bo'lgan joylarini yana bir ko'zdan kechirgani chiqib ketdi. "Demak, bosqinchilar kirgan paytda uyingizda hech kim bo'lmagan, shunaqami?" yana so'radi leytenant Sobitov. "Ha, men ishda edim. Bugun Rossiyadan mol kelganda ishim ko'payib ketdi," dedi Sotimxon ko'zlarini bir nuqtaga tikkancha o'tirarkan. "Yangamchi, u kishi ham ishdamidilar?" so'radi yana leytenant. "O'zlarining aytishlaricha, peshindan keyin uydan chiqib ketgan ekanlar. U markazdagi go'zallik salonida kassir bo'lib ishlaydi. Inkassatorlar kelib, olib ketguncha kassaga tushgan pullarni hisob-kitob qilib, tayyorlab turish kerak. Shunga ketgan." "O'g'lingizni armiyada deb eshitdim shekilli." "Ha, kattasi armiyada, Surxondaryoda xizmat qiladi. O'rtanchasi ishda bo'lgan, avtoservisda ishlaydi. Qizim maktabdan qaytgan. Bilasiz, bu yog'idan xabarim bor," dedi leytenant Sobitov. "O'g'irlar qizingiz maktabdan qaytishidan sal oldin uyingizga kirishgan. Keyin unga hujum qilishgan." "Demak, jinoyatchilar ana shu paytni oldindan yaxshi bilishgan," degan tovush eshitildi eshik tarafdan va ekspert Umarov ko'rindi. "Bu nima deganingiz?" norozi qiyofada unga qaradi Sotimxon. "Uyingizga o'g'irlikka tushganlar qizingizni garovga olib ketgan va uni qaytarib berish evaziga $1,000 so'rayotgan jinoyatchilar uyingizda qay paytda hech kim bo'lmasligi va qizchangiz qachon maktabdan qaytishini yaxshi bilishgan." Sotimxon "bo'lishi mumkin, hayronman," deya yelka qisib qo'ydi. "Uyingizda biron nima yo'qolgan yo o'g'irlanganini sezdingizmi?"
dedi Umarov ularning yoniga kelib o'tirar ekan. Ha, bosh irg'adi Sotimxon. Mashinaning ikkita yap yangi baloni yo'q. Nexia'niki edi. O'shalarni olib ketishibdi. Keyin yana ayrim mayda chuydalar. Qanaqa mayda chuyda? So'radi leytenant Sobitov qiziqsinib. Kumush qoshiq vilkalar, tag'in ikkita aroq, dedi Sotimxon istar istamas ohangda. Demak, chakana o'g'irlar emas, dedi ekspert Umarov o'ylanib. Har holda alyumin qoshiq vilkalar bilan kumushni farqiga borishgan. Aroqni ham shu yerda ichmagan, o'zlari bilan olib ketishgan. Vaqt o'tib boryapti. Soatiga qarab o'rnidan turdi leytenant Sobitov. Nima qilamiz? Bu yog'i o'zingizga bog'liq bo'lib qoldi, Sotimxon aka. Nimasi menga bog'liq? Kiftini uchirib qo'ydi Sotimxon. Chaqirtirdik. Marhamat, shug'ullaninglar. O'g'irlarni tutish sizlarning kasbingiz. Menga qizim kerak. Ular yarim kechada telefon qilib, shartlariga rozi bo'lgan, bo'lmaganingizni va pulni qayerga olib borishni bizga emas, sizga aytishadi, dedi Umarov o'zini bosishga urinib. O'ylab ko'ring. O'ylab ko'rsam, ko'rmasam, 1000 dollarni qayerdan olaman? Ming'irladi Sotimxon qovog'ini solib. Qizingiz kerak bo'lsa topasiz. Umarov unga sinovchan tikilib turar ekan va sovuqqina qilib qo'shib qo'ydi. Uyingizda dollarlaringiz borki so'rashgan. Bo'lmasa, o'zimiz so'mda so'ragan bo'lishardi. Menda bunaqa pul yo'q, dedi yana Sotimxon asabiylashib. Qo'ysangiz-chi, boyvacha, dedi Umarov endi istehzoli kulimsirab. Mehmonxonangizdagi 300 kiloli billur qandilning o'zi 1000 dollar turadi-ku. Hovlingizdagi basseynu fontanlarni, uyingiz to'la qo'sha-qo'sha qimmatbaho mebellaru gilamlarni aytmay qo'ya qolay. Tuzuk, dedi Sotimxon alam bilan. Boshqalarining nimasi bor? Nimasi yo'qligini, boy yo kambag'alligini yaxshi aniqlarkansizlar. Nailoch, kasbimiz shunaqa, dedi Umarov. Ensasi qotayotganini yashirmay. Shuning uchun bo'ladigan ishni qilishingizni maslahat beramiz. Qanaqa ish, tushunmadi Sotimxon. Ularga beriladigan 1000 dollarni topasizmi yo o'zimiz harakat qilaylikmi? Bitta yarimtadan qarz olib turishimiz mumkin, dedi Sotimxon bo'shashib. Agar shu bilan qizim ularning qo'lidan qutulsa, bo'yog'i ko'proq o'zingizga bog'liq, dedi leytenant Sobitov. Eshik tarafga yurarkan va ostonada to'xtadi. 3 soatlardan keyin yana ko'rishamiz. Sotimxon xuddi qopqonga tushgandek bo'lib qoldi. Chunki uydagi bor narsalarni polning tagidagi maxsus joyga yashirgan. Buni xotini ham, o'g'li ham bilmaydi. Endi noiloj, jondan aziz qizalog'i uchun o'sha yerni kishi bilmas ochib 1000 dollar olib turishga to'g'ri keladi. Sotimxon sekin hovliga chiqdi. So'rida qo'shni xotinlar bilan hasratlashib o'tirgan, yig'idan yuz ko'zlari qizargan xotinini ko'rib qoshlarini chimirdi. Botirdan darak bormi? Xotini yo'q degandek bosh chayqadi. Padar la'nati odam bo'lmaydi bu bola. Ichida so'kin Sotimxon. Na o'qishga, na ishga bo'yni yor beradi. Yaxshi bir tanishining do'koniga ishga olib kirib qo'ygandi. Ichib olib, hamma yoqni rasvo qildi. Keyin shu bilan ovunar deb yangigina Matizning kalitini berdi. Ko'chada urib keldi. Tanish bilishlarni ishga solib, avtoservisga olib kirib qo'ydi. Bir oydan beri o'sha yerda ivirsib yuribdi. O'lgudek betayin ahmoq bola chiqdi. Uyimda nima gap demaydi. Singlimni o'g'irlab garovga olishgan. Uning uchun pul so'rashyapti. Otangni uyi kuyib turibdi-ku, bachchig'ar. Sotimxon alamdan dodlab yuboray dedi-yu, arang o'zini tiydi. Jig'i birona chiqib, u yoq bu yoqqa yurdi. Keyin sigaret tutatib, teshani qo'liga oldida asabiy harakatlar bilan ichkariga kirib ketarkan yana xotini tarafga o'qrayib qaradi. Keyin o'g'ling kelsa, hech qayoqqa chiqib ketmasin, menga uchrasin, deb ichkariga kirib ketdi. Ichkaridan eshikni qulflab olganini esa hech kim sezmay qoldi. Mo'ljaldagi operatsiya amalga oshdi. Qizchasini garovga olgan muttahamlar bilan Sotimxon uchrashadigan obyekt aniqlandi. Boyvachcha 1000 dollarni olib o'zining mashinasida xalqqa yo'l tarafga chiqadigan bo'ldi. Vaqti esa tungi soat 4 ga belgilandi. Vaziyat yanada taranglashdi. Hammaning halovati buzildi.
bu yoqda Sotimxonning uyida, u yoqda jinoyat qidiruv bo'limida. Kechasi bilan uyda tinchlik bo'lmadi. Sotimxonning asablari qaqshab ketdi. Xotini bilan ham bir necha marta g'ijillashib oldi. Aksiga olib, o'g'li ham kela qolmadi. Qayoqlarda ivirsib yuradi hayron. Pul zarur bo'lib qolsa, aylanib o'rguladi. Boshqa mahalda qorasini ko'rsatmaydi. O'g'il degan zot shunaqa, boshiga ko'rgulik tushgan bir paytda ota-onasining yonida bo'lsa-ekin. Nihoyat tungi soat 3:00 ikkita mashinada yo'lga chiqishdi. Oldinda Sotimxonning yap-yangi Nexia'si, orqada leytenant Sobitov, ekspert Umarov va bir necha militsionerlar o'tirgan eskigina RAV. Ular shahardan halqa yo'lga chiqiladigan chorrahada ajralib, ikki tarafga qarab ketishdi. Hammasi ko'z ochib yumguncha sodir bo'ldi. Sotimxon mashinasini kelishilgan joyda to'xtatib kutib turdi. Keyin yo'l chetidagi ekinzor yaqiniga o'rnatilgan chayla tarafga o'tib, u yerda o'zini kutayotgan notanish odamga qo'lidagi pul solingan yelim xaltani uzatdi. Shundan keyingina beton ariq ortidan boshqa bir yigit qizchasini yetaklab olib keldi. Sotimxon qizchasining og'ziga skotch yopishtirib qo'yilganini ko'rib dod deb yuborayozdi. Arang yopishqoq lentani ko'chirib olarkan qizchasining dag'-dag' qaltirayotganini ko'rib beixtiyor ko'zlariga yosh quyilib keldi. Keyin qizini shartta ko'tarib, "Menman qizim, qo'rqma, qo'rqma" degancha hiqqillab mashinasi tarafga shoshildi. Tong oqarinqirab qolgan edi. Sotimxon uyiga yetib kelib qizini xotiniga topshirsa hamki, sira o'zini bosolmas, asabiylashib u yoqdan bu yoqqa yurar, ustma-ust sigaret chekar, o'zini qayoqqa urishni bilmay qolgandi. U qizchasini bag'riga bosgancha so'rida tepranib o'tirgan xotiniga yaqinlashib, yana o'g'lini so'ramoqchi bo'lib endi og'iz juftlaganda hamki eshikdan kirib kelayotgan bir necha militsionerlarni ko'rib qotdi qoldi. Militsionerlar eshikdan qo'liga kishan solib olib kirib kelgan 3 yigitning biri o'zining o'g'li Botirjon edi. "Siz jinoyatni uyushtirgan o'zimning o'g'lim ekanligini qayoqdan bildingiz?" so'radi Sotimxon tovush qaltirib. "Birinchidan, jinoyatchilarning uyingizni bunchalar yaxshi bilishi, hatto yangi mashina balonlari-yu aroqlargacha qayerda ekanligini qiynalmay aniq topganlari meni ajablantirdi," dedi ekspert Umarov kresloga cho'kkancha o'tirarkan. "Ikkinchidan, ular aynan uyda hech kim yo'q paytida kelgan edilar. Uchinchidan, ular sizda katta miqdorda pul, dollar borligini aniq bilishgan." Umarov o'rindan turib xonada u yoqdan bu yoqqa yurarkan Sotimxonning tepasiga kelib to'xtadi. "Indan keyin, boyvachcha, men kecha hovlingizni aylanib chiqqanimda hojatxonada yerda sochilib yotgan shisha siniqlariga ko'zim tushdi. Ular shpritz parchalari edi." O'tirganlar yalt etib u tarafga qarashdi. "Ha, kimdir o'sha yerda tomiriga narkotika yubormoqchi bo'lgani shoshib qolganmi, tushirib sindirib qo'ygan. Demak, bu yerda gap giyohvandlikka borib taqalyapti. Ana o'sha narkomanlarga dori uchun bo'lsa kerak pul zarur bo'lib qolgan." "Mening o'g'lim narkoman emas," dedi so'rida piqillagancha o'tirgan ayol keskin ohangda. "To'g'ri, lekin u shu narsaning oldi sotisi bilan shug'ullangan," dedi Umarov qat'iy ohangda. "O'zi chekmagan. Tomiriga ukol qilmagani, lekin boshqalarga katta pul evaziga yetkazib berib yurgan. Bu safar u dori uchun pul olgan, lekin nimayam bo'lib ishlatib qo'ygan. Shuning uchun yo dorini topib borishi, yo o'sha pulni qaytarib berishi kerak edi. Shuning uchun singlim kecha peshinda sizdan pul so'ragan. Siz esa yo'q degansiz. O'g'lingiz pul qidirib uyning tit-pitini chiqarib yuborgan. Lekin siz bu haqda na eringizga, na militsiyaga miq etmagansiz." Ayol ro'molining uchini tishlagan ko'yi boshini egdi. "Sabab o'g'lingizni ayagansiz. Keyin uning kayfi borligidan cho'chigansiz. O'g'lingiz esa pul topolmagach, bir soatdan keyin kelaman topib qo'ying deb chiqib ketgan.
Siz esa ishga emas, ko'chaga qochib chiqib ketgansiz. Eringizni sizni ishda edi degan ko'rsatmasi ham yolg'on. O'g'lingiz ham allaqachon avtoservisdan bo'shagan. Buni sizlar bilgansizlar. Lekin buni ham yashirishga yolg'on ko'rsatmalar bilan chalg'itishga uringansizlar. Shundan keyin o'g'lingiz boshqacha yo'l tutishga majbur bo'lgan. Ya'ni uyga o'zi emas, balki sheriklarini yuborgan. Ular bo'lsa uyni titib, qo'llariga ilingan narsalarni olib, shu bilan birga eringizdan mumaygina pul undirish uchun qizchangizni garovga olib chiqib ketishgan. Siz yana ayolga yaqinlashdi Umarov. Siz buni sezgansiz. Lekin shunda ham o'g'lingizni qutqarib qolish uchunmi, ayabmi, ochig'ini aytmagansiz. Shunaqami? Dedi Sotimxon Bozorov. Ayol unga javoban ho'ngrab yig'lab yubordi. Ming la'nat hammanga, bukurdi Sotimxon. Bunaqa uyga o't tushsin. O'rtaga tarang bir sukunat cho'kdi. Hamma jim. Hech kim bir-birovining ko'ziga qaray olmas. Katta kichik bu noqulay vaziyatdan qanday qutulishni bilmayotgandek tuyulardi. Boyatdan beri qo'llari kishanlangan holda militsionerlar qurshovida turgan Sotimxonning o'g'li bo'ynini cho'zib Umarov tarafga qaradi. "Siz Shotaxon," dedi tilla tishlarini yaltiradi. "Bunaqa prognozlaringizni boshqa joyga borib aytasiz, xo'pmi? Og'zim bor ekan deb tuhmat qilavermang. Men advokat talab qilaman, qonun bor." "Albatta qonun bor," uni tasdiqladi leytenant Sobitov. "Sen kekirdagingni cho'zsang, cho'zmasang hammasi qonuniy hal qilinadi." "Ana o'sha sen bilgan qonunda," dedi Umarov kinoya bilan. "O'z uyiga o'g'irlikka tushgan, o'z singlisini garovga olib, otasidan pul talab qilgan, narkomanlarning hojatini chiqarib biznes qilib yurgan sendaqa kimsalarga ham jazo ko'zda tutilgan." "Bu bilan meni qo'rqitolmaysiz," dedi Sotimxonning o'g'li chiyillab. "Men advokat talab qilaman." "Albatta advokat bo'ladi," dedi Umarov kulimsirab. "Prokuror ham bo'ladi, tergovchi ham. Guvohlar u bu jinoiy ishning boshqa ishtirokchilari ham hammasi bo'ladi." "Bizga ruxsatmi?" so'radi militsiya serjanti Umarovga yuzlanib. "Olib chiqaveringlar," dedi leytenant Sobitov G'ulomovning javobini kutib o'tirmasdan. Qo'lga olinganlar va militsionerlar tashqariga chiqa boshladilar. Chayon bolasi och qolsa yo quturib ketsa atrofdagilarga hujum qilarkan, dedi Umarov afsus bilan bosh chayqab. "Onasimi, boshqasimi, farqi yo'q buni. Oxirida o'ziga o'zi nish uradi, shunaqami?" so'radi unga yonma-yon borayotgan serjant Qorabayev. "Ha, bu chayonlarga xos yozilmagan qonun." Jahl bilan qo'l siltadi Umarov va ostonada to'xtab hovli tarafga qaradi-da dedi. "Sizlar bilan bo'lsa ertaga ko'rishamiz, boyvachcha. Uyda bo'linglar, qo'ng'iroq qilishadi."